vaqtda qulupnay savdosi Yangiyo'l tumanida avjiga chiqdi. Aytaman, korechiski bomba. O'zimiz oilaviy qilamiz. Sentyabr avgustgacha turaveradi agar yaxshi qarasa, suv bilan ta'minlab tursa, dorisini, vitaminini bersa. Mana shu qulupnaylar shu hududda yetishtirilgan. Biz hozir Shodmon va Komila opamiz ular bilan suhbatlashamiz. Novi ekan bu, juda ham mazasi, nima boshqacha boshqa qulupnaylarga qaraganda mazasi yaxshiroq ekan-da buni. Ularni eshitib birozgina ta'jubga ham tushdik, lekin buni mehnatini eshitganimizdan keyin biz o'zimiz chamamiz. Demak, o'sha narxga to'g'ri keladi-yu degandek bo'ldik. Bugun Yangiyo'lda qulupnay qarib ichgan. Keling, siz ham qulupnayni mazasidan totib ko'ring. Axir buni bobo dehqonlarimiz yil 12 oy xalqning dasturxoni uchun tayyorlashmoqda. Narxlar qimmatdir, biroq uning ta'mi va mazasi o'zgacha. Bizning xonadonimizda tomorqada 10 sotix qulpuna ekdik. Hozirgi nimada endi pishmoqda hosilga. Har bir nimasi 200-300 grammdan hosil beradi. Baholasan, bir tupa. Korechiski bomba. Korechiski nimadan turadan? Uyda ham bor, endi hozirgi belga shuni birinchi marta ekishimiz. Endi Xudo barakasini bersin deydi. Qo'lda hammasi mehnat qilamiz. Mehnat qilamiz. Endi salofan yopganimiz o't bosmaydi-da. Mana orasidagi shuni o'tini yulib ketaveradimiz-da. O't bosmaydi, shuning uchun nima qilish uchun? O'zimiz oilaviy qilamiz. Oilaviy qilamiz. Qani yana yer bo'lsa ekkaningizga kelmaydi. Yaxshimi? Ha, mehnat qilsangiz kam bo'lmaysiz hech qachon. Bu shirin, shakar kam ketadi. Naqa shirin shunday yeysiz. Unga izabellarga naqa shakar bilan botirib yeysiz-ku, bunga shakar shart emas. Ajralib turadi. O'rganib ketganmiz qiyinchilikka ham, nimaga ham, hammasiga o'rganib ketasiz ekan. Yana shu undan ham kattalashtirishga harakat qilamiz. Demak, kengaytirish. Ha, kattalashtirishga. Buni endi kattalashtiramiz, Xudo xolasa. Issixonamizni kattalashtirishga, hammaga ish haqini o'qib berishga harakat qilamiz-da endi. Ish o'rin yaratish. Ha, shu niyatimiz bor. Bu endi avgustda ham yo'laveradi. Avgustda ham pishib turaveradi bu. Sentyabr avgustgacha turaveradi agar yaxshi qarasa, suv bilan ta'minlab tursa, dorisini va vitaminini bersa. Tugaveradi. Ha, endi pishib nima qilsa narx-navoni hali bilmaymiz. Bozorga ham chiqqanim yo'q, so'raganim ham yo'q. Nima bo'lsa ham Xudo barakasini bersin. Baraka. Shunaqa. Xudodan baraka so'raymiz, boshqa ilojimiz yo'q. Abdurahmonova Kamola ismim. Shu dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. Qo'shtepa fuqaro bo'lganim ismim. Undan shu dehqonchiligimizdan shu qulpunoy yetishtiramiz. Qulpunoyga men o'zim mana qilganimga 15 yil bo'ldi. Shu kelin bo'lib tushgan joyim shu qulpunoy bilan shug'ullanishardi. Shu qulpunoy bilan 15 yildan beri shug'ullanaman. Ekamiz, shu anaqa vitaminlarni beramiz, dorilarni beramiz, vaqtida chopoqdan chiqaramiz. 9 ay mehnat qilamiz. Kamida 4-5 marta. Osha avgust oyida ekilsa, ustini yopish, ochiq anaqasi bo'ladi. Paplyonka qilib yopamiz, aprel boshiga chiqaramiz. Havo yaxshi kelib, mana bo'lsa aprel boshiga chiqaramiz. Endi har xil sortidan ekamiz-da. Mana bu koreyski charli, jaydarimiz bor, Victoria, kech Isabella degan sortimiz bor. Navbat-navbati bilan pishiradi o'zi. Bu chidamli. Chidamli. Anaqa yul mevasi, mevasi chidamli. Mevasi jihatidan chidamli, keyin hosillari ham mazasi shirin.
ancha farqi bor. Mazasi jihatidan ham, hosilidan ham. Endi shu mehnatimizga bergan hosilimizga qarabda 20-30 olamiz. Faqat mehnat. Faqat mehnat. E'tibor. Bir yilda shu avgust oyida ekilsa, oktyabr, noyabrlarga hosil beradi birinchi hosilini. Keyin shu aprelda, keyin yana bir oy dam olib, 3 marta, bir yilda 3 marta hosil olsa bo'ladi. Sortiga qarab. Naviga qarab olsa bo'ladi. Mana bu o'zimizning mesli jaydarlarimiz bir yilda bir marta hosil beradi. Bitta oldim mehnat obod deyishgan, hozir bilmayman, u kundan kunga o'zgarib ketyapti. Hoji mahalla ichki, men bu sohildan o'tganingizda. Sohil bor. U yo'l yoqada anaqalarimiz. Katta xonamiz hammasi mana shunaqada dalada duga qilingan. Meniki 5 ta dugani kattaroq parney qilib yopganmiz. 50 kiloda hozir. 50, 30. Bir kuni necha kilogram terasiz? 40-50 kilo teramiz. Voy, unaqa narsasini bilmayman-da. Naqasini bilmayman, chunki men ekishaman, terib sotaman. Qolgan dori-darma, shunaqalarni xo'jayinim qiladilar. Endi bu yerda men bu qulpinoy bilan shug'ullanayotgan, men bu odamlar biladi mana dorilarni, vitaminlarni beryaptilar. Yo, hosildorlik ko'paygan sari narx tushadi. Endi sortiga qarab, bizda naviga qarab, bugungi kunda naviga qarab narx qo'yilyapti. Shu 100 mingdan 200 minggacha atrofida. Hozir bu yerda hammasi bir xil. Bular mana 150 srednilar, o'rtacha. Katta kichikligiga qarab narxlari shunaqa. 100 mingdan bor mana bulari. Yirik odborni deganimiz eng yirigi 200 gacha. Endi hosildorchilik kamda shuncha. Bu yil mana yomg'ir ko'p bo'ldi. Olmay turinglar shetlarini. Yomg'ir ko'p bo'lgan hisobiga chirish juda ham ko'p bo'ldi. Chipriga kasallik, namdan kasallik keldi. Mana ichiga olib borsak ham shunda ko'rinib turadi o'zi. Ancha hosili chirib ketganda. Uni shuncha ustidan dori vitaminlarni berib qolganini asradik. Qolgan asragandan qolgani shu. Men qo'yni deylar, gapirib bera olmayman lekin. Biz mana shu ochiq maydonlarda kichkina issiqxona qilib, shukurnolar yetishtiramiz. Hatto farniga borlar ekadi, issiqxonasi borlar ekadi. Aslida bizga ham ki dalada. Mayda, maskubi hammasi pishadi, hamma turidan bo'ladi. Koreys ketadi. Mahalliy ham beradilar ximikatni. Mana shu karbamid anaqalar berishadi. Endi ba'zi joylarda olganda boshqacha turdagi futbol bo'lsa ham, ba'zan kanalizatsiyalar o'xilsa, yo'q, bizada naqa emas. Bizada naqa emas. Kirib, bo'lada ko'rsangiz ham bo'ladi, toza. Hidi kelar ekan baribir. Mevasida hosilimizda hidi kelib qoladi agar shunaqa narsa o'xilsa. Hidi bo'ladi. Agro qonunlariga to'g'ri kelmaydi, yo'q. Anaqa tomonlama javob bermaydi bu narsa. Lizeli menda. 100 mingdan. 1 kilo 300 bo'ladi. 1 kilo bo'ladi. Salomat bo'lingizlar, charchamadingizlar. Yaxshi ishlayapsizlar. Xudoga baraka. Rahmat, umrlaringizga baraka bersin. Qulupnay bilan qanchadan bir shug'ullanasizlar? Xudo xohlasa, mana endi 2 yildan oshib qoldi. Bizga ancha bu nima bo'lyapti hozircha. Boshda ozgina qiyinchiliklar bo'ldi, hozir bizga juda nima bo'lib qoldi. Endi xudo xohlasa, maktab tariqasida nima bo'lyapti, o'rganyapmiz. Xudo xohlasa, endi o'zimiz ham sekin-sekin shunaqa qulupnaylar qilib
yetiştiriş harakatidamiz. Bizimiz nimamizga borib, Qashqadaryoda. Siz Qashqadaryodan? Biz Qashqadaryolimiz. Mana endi keldim, nima bo'ldi, ishlayapmiz. Ancha narsani o'rganib qoldik-da hozir. Qanaqa ekan qurtlan yetishtirish texnikasi bilan? Boshda ozgina qiyinchilik bo'ldi, hozir ancha narsaga tushunib qoldik-da. Mana kapinetsalarda sug'orish bizda unaqa narsalar bo'lmasdi, hozir bu yoqlarda kapinetsalarda sug'orilyapti ekan. Endi sekin o'rganyapmiz. Keling, yaxshisi o'sha qulupnayni yerga ekishdan boshlasak. Qaysi oydan boshladingiz? O'zi iyun oyini oxirlaridan avgustgacha ekiladi. Noyabrdan yaxshi parvarish qilsa, noyabr, dekabr oylarida pisha boshlaydi-da bular. Hosilga kirib. Bu hozir qulupnay qaysi navi? Bu kariski navlari. Boshqa nimalarga qaraganda? Shunaqa nav. Sonhun navi ekan bu. Juda ham mazasi, boshqa qulupnaylarga qaraganda mazasi yaxshiroq ekan-da buni. Chidamliligi qanaqa? Chidamliligi ham ancha nimalari bor. O'zimiz oddiy jaydari qulupnaylardan demak, farqi bor. Juda katta farqi bor. Shuni tam nimasidan farqi bor ekan-da. Bir tup ko'chatdan qancha hosil olish mumkin? Endi bir tup nimasidan 15 ta 20 tagacha hosil beryapti-da. Sizni hujayralar bilishadi, gramlar nima qilmaganmiz. Har kuni necha kilogram mana shu hududda necha kilogram qulupnaylar endasi qoldi? 100 kilo, 150 kilogacha terib olyapmiz. Bu nechinchi terim hozir? Endi 3-chi terim hozir. Terim har kunligini kunlik terib olaveramiz-da biz. Salqinda terib olamiz. Endi shu bilan endi yana may oyiga yana pishadi-da. Hozir mana kamayib qoldi anchagina. May oyiga borib, ya'ni kunlayapti, yana pishga kiradi. Hozir mana dasturxonga yetib borguncha birmuncha o'sha mashaqqati bor buni aytgan. Azgina mehnatlari bor. Lekin bizni qiziqtirib qo'ydi. Bu issiqxona boshqa issiqxonalardan aslida farq qilar ekan-da. Sal kichikroq. Bu o'sha katta issiqxonalardan qanaqa bir nimasi bormi? Farqliroq tomoni nima deydi? Endi boshqa nimalardan afzalli tomonlari o katta tiplisalarimizga ko'proq xarajat ketadi. Unga nimalar isitish moslamalari o'rnatiladi. Bunga esa oddiy termiz usulida yopiladi. Ancha bizga qulaydi. Birmuncha o'sha dehqonning xarajatlarini kamaytiradi. Anchagina kamaytiradi. Ya'ni eshitishimizcha, bu yopilgan yopilayotgan plyonkalarni 1 yil emas, 3 yilgacha ishlatish imkoni bor ekan. Bor. Demak, shu tomondan ham afzallik tomonlari bor. Anchagina afzallik tomonlari bor. Ya'ni dehqonning cho'ntagiga ham ancha foydasi bor-da o'sha. Ekilishdan boshlaymiz. Agrotexnik tadbirlar haqida gapirib bering. Mana bu ko'rib turganingizdek, 30 santimetrga tabda ekilgan oralig'i 30 santimetr bo'ladi. Bularni kapinetsa usulida ekamiz. Kapinetsa nimasi sug'oriladi. Ancha bular aslida avgust oylarida, iyunda oxirlarida, avgustda ekiladi. Noyabrda gullab, dekabrlarga pishadi. Birinchi mavsum ko'chatdan ekiladi. Ko'chatdan ekiladi. Ko'chatdan ekamiz buni. Tez-tez ko'p suv ichadimi bu o'simlik yoki? Ha, tez-tez suv ichadi. Kapinetsada tez-tez sug'orib turamiz. Hozirgi kunda 4 kunda bir kun dori berib turamiz. Chunki o'ziga yarasha buni ham nimalari bor, kasalliklari bor. O'sha narsalarga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Azgina mehnat mehr talab qiladi-da bu narsalar. Dori deganingizda kimyoviy dorilarmi yoki hasharotlarga qarshi dorilar beramiz. Mana hozir azgina nimalar tushgan, o'shalarga qarshi dori beryotmiz. Narx-navolarni eshitib birozgina taajjubga ham tushdik, lekin buni mehnatini eshitganimizdan keyin biz o'zimiz chamamiz. Demak, o'sha narxga to'g'ri keladi-yu degandek bo'ldi. Hozir bugungi kunda shu yetishtirgan mahsulotlaringizni qancha narxdan sotyapsizlar? Endi hozircha 150 mingdan 175 minggacha bor. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, o'shanga yarasha narxlar belgilanyapti. Shunga yarasha narxlar belgilanyapti. Shunga yarasha narxlarimiz belgilanyapti. O'zimiz 100 dan oshiramiz. O'zingiz endi 100 dan oshiramiz. Bir kuni o'zingiz? Ha.
Şimdi yapacağız. Evet, açtır şimdi. Çakol ha, vakti litramızdı. Roj borça, bandı bile uzunsa o son uzuladı. Ha, uzun vakit saklanadı. O şuna kadar. O zaman anca kısamızı koşa digen bol digen. Havda oyuz gibi de. Biz ham bugün icadi grupumuz bilen demek kulüp ney savdası ki kısa koşarken bizde. Şuna kadar. Bugün yangi yo'lda qulupnay g'arib pishgan. Keling, siz ham qulupnayni mazasidan totib ko'ring. Axir buni bobo dehqonlarimiz yil 12 oy xalq uchun, xalqning dasturxoni uchun tayyorlashmoqda. Narxlar qimmatdir, biroq uning ta'mi va mazasi o'zgacha.